eri xotin bir-biriga nikoh bilan 7 yot begona boshqa qishloqda boshqa yurtda yashaydiganlar bir-birlariga nikoh rishtalari bilan bog'lanib yaqin bo'lishadilar. Ya'ni mahram er xotin bo'lishadilar. Ularni o'rtalaridan qil o'tishlik kerak emas. Eng yaqin inson ular. Er ayoli uchun jonini fido qilsin, ayol eri uchun jonini fido qilsin. Har tomonlama bir-birini asrab avaylasin, gard yuqtirmasin. Oyatda bu masalani libos deb aytilgan. Xuddi libos insonga qanday zarur bo'lsa, eri xotini ham bir-biriga xuddi o'sha libosdek zarurdir. Libos bizga nima kerak? Ko'cha sovuq, yaxshi qalin kiyinib keldik. Chiroyli, pokiza kiyimlarni kiyib keldik. Hammasini tegida yaxshilik o'zimizga bor. Insonni har xil xunuk joylarini yopib, sovuqdan, issiqdan himoya qilib, ayiblarimizni berkitib, bizga eng yaqin bo'ladigan narsa ham o'zi libos. Orasida hech narsa yo'q. Shu uchun eram xotin ham xuddi libosdek bir-biriga ham muhtoj, ham himoyachi. Hamma tomondan bir-birini himoya qilsin. Ayibi bo'lsa berkitsin. Bir-birlarini himoya qilsin. Bir-birlariga jon fido qilsin. O'shanda haqiqiy muhabbat bo'ladi. Erkak ayol bir-birini mana shunday yaxshi iliq munosabat bilan hayot kechirsin. Bunga dinimizda ko'rsatma bor. Dinimizda yo'l-yo'riqlar bor. Ilgari o'tgan ulug' mujtahid u payg'ambar u din peshvolari bu darajada bizga ibrat bo'lishganlar. Ularni tutgan har bir yo'llari, har bir qilgan ishlari katta bir maktab. Bundan ta'sirlanishligimiz kerak.